Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Ushbu video darsingizda sizlar bilan Ulatrix o'simligining jinsiy va jinsiz usullarda ko'payishiga oid bo'lgan masalalarning yechimlarini ko'rib chiqamiz. 26-masala. Ushbu masala shartiga binoan aytilmoqdaki, 200 ta Ulatrix izogametalarining 50% zigota hosil qilishda ishtirok etgan va mana shu zigotalardan nechta yangi Ulatrix hosil bo'lishi so'ralmoqda. Demak, bizada 200 ta Ulatrix izogametalari bor. Bu barcha, ya'ni 100% izogametalar. Lekin bu izogametalarning barchasi ham zigota hosil qilishda ishtirok etmagan, ya'ni faqatgina 50% ishtirok etgan. Biz bu 50% ni topib olamiz. Ya'ni 200 ta izogametaning qanchasi 50% ni mana shu proporsiya orqali topamiz. Proporsiyani ishlaymiz. Demak, x ning diagonali, ya'ni qarama-qarshida turgan son bu 100 bo'lsa, 100 bu makhrajga tushadi. 200 bilan 50 esa ko'paygan holatda suratga chiqadi. Demak, proporsiyamizni ishlasak, x bizada 100 chiqadi. Demak, umumiy 200 ta Ulatrix izogametalarining 100 tasi zigota hosil qilish jarayonida ishtirok etgan. Endi Ulatrixning jinsiy ko'payishini biroz ko'rib chiqamiz. Bizada 2 ta izogameta qo'shilishi natijasida bitta zigota hosil bo'ladi. Bitta zigotadan esa 4 ta yangi Ulatrix ipi hosil bo'lar edi. Xo'p, demak bizda izogametalarning 100 tasi, ya'ni 200 tasi emas, hammasi ham emas, ya'ni 100 tasi 50% bu zigota hosil qilishda ishtirok etgan 100 ta izogametadan bizda 50 ta zigota hosil bo'ladi. Ya'ni 2 ta izogameta qo'shilgandan bitta zigota paydo bo'ladi. Endi bitta zigotadan esa 4 ta yangi Ulatrix hosil bo'layotgan bo'lsa, 50 ni biz 4 ga ko'paytiramiz, chunki bitta zigotaga 4 ta yangi Ulatrix ipi to'g'ri keladi. Demak 200. Demak, mana shu 50 ta zigotadan 200 ta yangi Ulatrix ipi hosil bo'lgan ekan. Masala. Ushbu masala shartiga binoan aytilmoqda, Ulatrix izogametalarining 50% zigota hosil qilishda ishtirok etgan va natijada 1000 ta yangi Ulatrix ipi hosil bo'lgan. Biz dastlabki izogametalarni topishimiz kerak. Endi yuqorida ishlagan masalamizga biroz o'xshab ketadi bu masalamiz ham. Bizada 1000 ta yangi Ulatrix ipi bor. Ulatrixning jinsiy ko'payishini qayta ko'rib chiqamiz. Demak, 2 ta izogametadan bitta zigota paydo bo'ladi dedik. Bitta zigotadan esa 4 ta yangi Ulatrix ipi paydo bo'ladi. Bizada 1000 ta yangi Ulatrix ipi hosil bo'lganligi bu masala shartida aytilmoqda. 1000 ta Ulatrix ipi bo'lsa, zigotalar soni 250 ta bo'ladi. Ya'ni 1000 ni biz 4 ga bo'ldik. Chunki bitta zigotaga 4 ta Ulatrix ipi to'g'ri kelganligi uchun. Bizda 250 ta zigota bor. Izogametalar esa 500 ta bo'ladi. Ya'ni 250 ni 2 ga ko'paytiramiz. Chunki bitta zigota uchun 2 tadan izogameta ketdi. Bizda 250 ta zigota uchun 500 ta izogameta saflangan. Bu 500 ta izogameta umumiy izogametalarning 50% ekanligi masala shartida aytilmoqda. Chunki Ulatrix izogametalarining 50% zigota hosil qildi deyilyapti. Demak, bizada 500 ta izogameta zigota hosil qilgan edi. Bu 50% ekan. Biz barcha izogametalarni topishimiz kerak, ya'ni 100%. Proporsiyamizni ishlaymiz. Proporsiyaga binoan x ning diagonalidagi son bu 50. 50 pastga, ya'ni makhrajga yoziladi. 500 bilan 100 ular ko'paygan holatda suratga chiqadi. Tenglamamizning yechimi, ya'ni proporsiyamiz necha? 1000. Demak, dastlab 1000 ta Ulatrix izogametalari bo'lgan ekan. 37-masala. Ushbu masala shartida aytilmoqdaki, 1000 ta Ulatrix izogametalarining 2dan 1 qismi zigota hosil qildi. Mana shu zigotalardan hosil bo'lgan Ulatrix iplar sonini topishimiz kerak. Bizada 1000 ta Ulatrix umumiy izogametalari bor. Shularning 1 taqsim 2 qismi, ya'ni teng yarmi zigota hosil qilishda ishtirok etgan, ya'ni 500 ta izogametda ishtirok etgan bu ip hosil qilish, ya'ni zigota hosil qilish jarayonida jinsiy ko'payishini yana bir takrorlab olamiz. Demak, bizada 500 ta izogametda zigota hosil ishtirok etgan. Agar 500 ta izogametda bo'lsa, zigotalar soni 250 ta bo'ladi.
Rotrix soni ise mingta bo'ladi. Demek bize de mingta Rotrix hosil bo'lgan ekan. 53-masala. Rotrixning jinsiy ko'payishida 256 ta gameta, ya'ni izogameta hosil bo'lgan. Mana shu izogametaning 25% zigota hosil qilgan. Va hosil bo'lgan zigotaning ham 50% ginasi ipga aylangan. Demek biz qancha ip hosil bo'lganini aniqlashimiz kerak. Bizda 256 ta izogameta bor. Bu umumiy 100%, ya'ni hamma izogameta mana shu izogametalarning 25% zigota hosil qildi deyapti. Biz 25% ni topib olamiz. Demek bizda proporsiyamiz ishlaydigan bo'lsa x64 chiqadi. Ya'ni 64 ta izogameta Rotrix zigotasini hosil qilishda ishtirok etgan. Demek jinsiy ko'payishini yana qaytaramiz. Bizda 64 ta izogameta bor. 64 ta izogametadan esa 32 ta zigota hosil bo'ladi. Endi bu 32 ta zigot umumiy bizdagi hosil bo'lgan barcha zigotalardir. Bu zigotalarning 50% ginasigina Rotrix ipini hosil qilgan. Ya'ni 32 ta zigota 100% bo'lsa, biz uning 50% ni topib olamiz. Proporsiyamizni ishlasak, x16 chiqadi. Demak, umumiy 32 ta zigota bo'lgan bilan bu 32 ta zigotaning hammasi ham emas, 16 tasigina Rotrix zigotasini hosil qilishda ishtirok etgan. Ya'ni ipini hosil qilishda. 16 ta zigotadan esa 64 ta yangi Rotrix ipi hosil bo'ladi. 62-masala. Demak, Rotrixning jinsiy ko'payish natijasida 128 ta ip hosil bo'lgan va mana shu ipni hosil qilishda zigotaning 25% ishtirok etgan, izogametaning 50% ishtirok etgan. Biz dastlab izogametani topishimiz kerak. Yuqorida ishlagan masalamizning teskari holati bizda aytilmoqda. Demak, bizda 128 ta Rotrix ipi bor. Bu 128 ta ipni hosil qilish uchun bizda 32 ta zigota sarflanadi. Ya'ni 128 ni 4 ga bo'lamiz. 32 ta zigota bu umumiy zigotaning 25% ekanligi bu masala shartida aytilmoqda. Ya'ni zigotalarning 25% ip hosil qilishda ishtirok etdi deb masala shartida aytilyapti. Demak, 32 ta zigota bu umumiy zigotalarning 25%. Biz barcha zigotalarni topishimiz kerak. Ya'ni 100% zigotalarni agar tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, proporsiyada yechim 128 chiqadi. Demak, bizda 128 ta dastlabki zigota bo'lgan ekan. Demak, 128 ta zigota bo'ladigan bo'lsa, bu 128 ta zigotani hosil qilish uchun 256 ta izogameta sarflangan, ya'ni 128 ni biz 2 ga ko'paytirdik, 256 ta izogameta chiqdi. Bu 256 ta izogameta umumiy izogametaning 50% ekanligi masalada aytilyapti. Demak, 256 izogameta 50% ekan. Chunki zigota hosil qilishda ishtirok etgani bu 50% bo'lgan. Biz 100% izogametalarni topishimiz kerak. Proporsiyamizni ishlaydigan bo'lsak, proporsiyaning yechimi 512 chiqadi. Demak, umumiy izogametalar soni 512 ta bo'lgan ekan. 68-masala. Mingta izogameta va zasporadan 1,5 mingta Rotrix ipi hosil bo'ldi. Izogametalar sonini aniqlang. Demak, bu yerda izogametalar jinsiy ko'payishda ishtirok etgan, zasporalar esa jinsiz ko'payishda ishtirok etgan va natijada 1,5 mingta Rotrix ipi hosil bo'lgan. Xo'p, demak biz izogametalar sonini topishimiz kerak. Demak, bu Rotrixning jinsiy ko'payishi edi, ya'ni 2 ta izogametadan bitta zigota, bitta zigotadan 4 ta ip hosil bo'ladi. Go'yoki bitta izogametaga 2 ta Rotrix ipi to'g'ri kelmoqda. Bitta zasporadan esa bitta yangi Rotrix ipi hosil bo'lar edi jinsiz ko'payish natijasida. Demak, biz dastlabki izogametalar soni nechta bo'lganligini bilmaymiz. Shuning uchun biz uni x bilan belgiladik. 2x esa bu izogametadan hosil bo'lgan Rotrixlar soni. Ya'ni bitta izogametaga mana ko'rib turibsizki, 2 ta Rotrix ipi to'g'ri kelmoqda. Ya'ni 2 ta izogametadan mana 4 ta Rotrix ipi hosil bo'lgan. Shuning uchun izogametani biz x qilib olsak, bitta izogamet x bo'lsa, undan 2x yangi Rotrix ipi hosil bo'ladi. Zasporalar soni y, boshqa nomlar bilan ifodalaymiz, undan hosil bo'lgan iplar soni ham y. Ya'ni bitta zasporaga bitta yangi Rotrix ipi to'g'ri keladi. Endi tenglama tuzamiz.
dinlememiz quyidagicha: x izogeometrlar soni, unga qo'shamiz y izogeometr sonini, umumiy mingta bizda izogeometr va zaspori bor. 2x bu izogeometrdan hosil bo'lgan rotrix soni, y bu zasporidan hosil bo'lgan rotrix soni, umumiy 1,5 mingta rotrix hosil bo'lganlik masala shartida aytilmoqda. Endi tenglamamizni ishlaymiz. Bunda ayirish usulidan foydalanamiz. Ayiramiz. 2x dan x ni ayirsak x qoladi. Y dan y ni ayirsak yo'qolib ketadi, ya'ni 0. 1,5 mingdan 1000 ayirsak 500 qoladi. Demak, x bizda 500 bo'lgan. Ya'ni izogeometrlar 500 ekan. Endi y ni topamiz. Y ham 500 bo'ladi, chunki ikkalasining yig'indisi 1000 edi. Demak, bizda 500 ta y, ya'ni zaspora 500 ta izogeometr bo'lgan ekan. 73-masala. Ushbu masala shartida aytilmoqdaki, 6000 ta xichinga ega zaspora va izogeometrlardan 3000 ta yangi rotrix hosil bo'ldi. Izogeometrlar sonini aniqlang. Demak, izogeometrlar jinsiy ko'paytirish ishtirok etgan. Har bir izogeometrda ko'rib turganingizdek 2 tadan xichini bor. Zasporalar jinsiy ko'paytirish ishtirok etadi. Ularda 4 tadan xichini bor. Bitta zasporadan bitta rotrix hosil bo'ladi. Agar biz izogeometrlar sonini x bilan belgilasak, zasporalar sonini y bilan belgilaymiz. Ya'ni ikki xil nomlarni ifodalayapmiz. Endi bitta izogeometrda 2 ta xichim bor, shuning uchun 2x, bitta zasporada 4 ta xichim bor, 4y. Ya'ni har bitta zasporaga 4 ta xichim to'g'ri kelgancha 4y bilan ifodaladik. Endi bitta izogeometrdan 2 ta rotrix hosil bo'ladi 2x, bitta zasporadan bitta rotrix hosil bo'ladi y. Mana shunday ifodalaymiz. Endi tenglamani tuzamiz. Tenglamamiz quyidagicha: 2x bu izogeometrdagi xichin, 4y zasporadagi xichin, umumiy 6000 ta xichin bor. Bu masala shartida aytilyapti. Keyingisi 2x, ya'ni ko'k rangda ifodalanyapti bu izogeometrdan hosil bo'lgan rotrixlar, y zasporadan hosil bo'lgan rotrix, umumiy 3000 ta rotrix bor. Tenglamamizni ishlaymiz. Ayirish usulidan foydalanamiz. Demak, 2x dan x ni ayirsak, 2x ni ayirsak 0 bo'ladi. 4y dan y ni ayirsak 3y, 6000 dan 3000 ni ayirsak 3000 qoladi. Y teng 1000. Demak, x ni topib olamiz. Buning uchun 2x plus y edi. Biz y ning o'rniga endi 1000 ni qo'yamiz, ya'ni mana bu tenglamamizdan o'rniga 1000 ni qo'ydik. Y ning o'rniga 1000 teng 3000. 2x teng o 1000 bizda tenglamani chap tomonda turibdi. Tenglikdan o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, musbat ishora manfiy ishora bilan o'tadi. Shunda 2x teng 2000 bo'ladi. X esa 1000 chiqadi. Demak, x bu bizdagi izogeometrlar edi. Demak, dastlab 1000 ta izogeometr bo'lgan, y esa bu zasporalar soni edi. 1000 ta zaspora bo'lgan ekan. 83-masala. Ushbu masala shartiga binoan aytilmoqda: 5600 ta xichinga ega bo'lgan izogeometr va zasporadan nechta rotrix hosil bo'lgan so'ralmoqda. Bizda izogeometr va zasporaning nisbati 3ga 2 nisbatda ekanligi aytilmoqda. Demak, biz izogeometrlar sonini x 3x bilan belgilasak, zasporalar soni 2x bo'ladi, sabab ikkalasi 3ga 2 nisbatda bo'lganligi uchun. Endi bitta izogeometrdan 2 ta xichim bo'ladi. 3 ta izogeometrda esa 6 ta xichim bo'ladi, shuning uchun 6x bilan ifodalaymiz. Bitta zasporada 4 ta xichim bor, 2 ta zasporada esa 8 ta xichim bo'ladi, 8x. Bitta izogeometrda demak 2 ta xichim bo'lguncha 6x qildik. 3 ta izogeometrda esa 6x. Demak, umumiy endi tenglamamiz. 6x bu izogeometrdagi xichinlar, 8x zasporadagi xichinlar. Umumiy 5600 ta xichim bor. Tenglamamizni ishlaymiz. Tenglamamizning yechimi bizda 400 chiqadi. Demak, izogeometrlar biz 3x qilib belgilagandik, har bir x'imiz 400 bo'lsa, 3 ta x bizda 1200 bo'ladi, ya'ni 1200 ta izogeometr bo'lgan. Zasporalar soni 2x edi. Har bir x bizda 400 ga teng bo'ladi. 2 ta x esa 800 bo'ladi. Demak, izogeometrlar 1200 ta bo'lgan, zasporalar esa 800 ta bo'lgan.
Rotix cinsiy ko'payishi va jinsiz ko'payishi. Agar bizda 1200 ta zigomita bo'lsa, undan 600 ta zigot hosil bo'ladi. 600 ta zigotadan esa 2400 ta yangi Rotix ipi paydo bo'ladi. Zasporalarga to'xtalsak, bizda 800 ta zaspora bor. 800 ta zasporadan 800 ta yangi Rotix ipi hosil bo'ladi. Umumiy esa 2400 ta jinsiy ko'payishdan 800 ta jinsiz ko'payishdan umumiy 3200 ta yangi Ulatrix ipi hosil bo'lgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.